Assalomu alaykum, o'zim akalarim, ukalarim, tinchmisizlar, charchamayapsizlarmi, qiyinchiliklar yo'qmi, hammalaringni olyapsizlarmi? Akalar, haliyam aksiyamiz davom etyapti. Xudo xohlasa, бесплатный sizlarni avtolaringni reklama qilib berish xizmatidamiz. Mana shu yerdamiz, adresimiz mikrorayon Первый Мая, дом 4, корпус 1, МКАД dan shunday tushganinglarda kelaverasizlar, akalar, xizmatdamiz mana shu yerda. И sizlardan bitta iltimos: подписка, laykni bosib qo'yishni unutmanglar, akalar. Sizlardan hech narsa ketmaydi, hamma yoq бесплатный. Joninglar sog' bo'lsin, rahmat. Xudo xohlasa, bugungi chiqarilishimizda, akalar, to'rtta tiniq mashinamiz. Akalar, Olloh nasib qilsa, akalar, hamma условия larni qarayapti. Trading varianti, trading variant, akalar, sizlar mashinalarni olib kelsalaring, mashinalaringni olib qolib, ustiga qo'shib yo bo'lmasam ayirib, shunaqa variantlarni ham ko'ryapti. Под выкуп и наличка si ham bor, akalar. Наличка ga olaman deganlar bo'lsa, bemalol обращаться qilaverasizlar. Mashinalar, aka, xudo xohlasa, 2019 Kia Rio'miz, 2019 gaz. 2019 gazda mana. 780 ming so'm so'rayapti, aka, bu mashinaga. Olloh nasib qilsa, bu ikkinchisi 2020 yil 1.6 avtomat, 850 ming наличка ga so'rayapmiz, akalar. Xudo xohlasa, Kia Optimamiz и Sonatamiz, akalar, 2020, bularda, aka, 970 mingdan so'rayapti. Do'stim bir qator o'zi обзор qilib beradi. 970 mingdan Sonata ko'raverasizlar, mana chiroyli Sonata. Xohlasanglar наличка ga, xohlasanglar выкуп ga, trading, hamma условия lari bor. Mana bemalol kelib ko'rishib, akalar bilan savdolashishinglar mumkin. Adresimiz mikrorayon Первый Мая, дом 4, корпус 1. Mana shu yerda hammasi joylashgan. Четкий komplektatsiyada. Bemalol kelib ko'rishib, gaplashib, mashinani minib, qolgan hammasini gaplashsanglar bo'ladi. Telefon nomerlarini qoldiramiz.